Tushimda Alloh bilan gaplashdim. Undan so'radim: nega yomon narsalar doim yaxshi insonlarning boshiga keladi? Alloh qalbimga shuni ilhom qildi: eng kuchli daraxtlar ham eng kuchli shamollar bilan sinaladi. Har imtihon seni yanayam sabrli, yanayam kuchli qiladi. Yana so'radim: nega o'zimni bunchalik yolg'iz his qilyapman? Alloh qalbimga dediki, meni ko'rolmasliging yoningda emasman degani emas. Senga shox tomiringdan ham yaqinroqman, jimlikda ham sen bilanman. Men yana so'radim: har narsa bir kun yaxshilanadimi? Meni taqdir qilgan vaqtim ham seniki emas. Sabr qil. Har qiyinchilik ortidan bir yengillik keladi. Shamollar tugaydi, quyosh yangidan chiqadi. Qo'rqib so'radim: bu yuklarni ko'tara olmasam-chi? Alloh qalbimga huzur berdi. Alloh hech kimga kuchi yetmaydigan yuk bermaydi. Sen zaif bo'lganingda kuchni beradigan menman. Ko'z yoshlarim bilan pichirladim: gunohlarim ko'p.